Alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Do'stlar, xullas kalom, kambag'alni bolasi degan gaplarimga bittasi video taxlab chiqibdi. Стик, pistik, tuding, suding, taqqan наушник, ishlatayotgan telefon. Bu hammasi bizani mehnatlarimizni, qilayotgan harakatlarimizdan o'tgan, yaxshi yaxshi natijalarga erishgan akalarni sovg'asi. Tushundilaringizmi? Havas qilinglar. Hozir sizlarga atmosferani ko'rsataman. Ey, maniki. Almata, Qozog'iston. Otam bomog'riq. Rais boy bergan. Qo'limdagi telefon kreditga olib, boyda yutib to'ladim. Ustimdagi Amirxon aka bergan. Sho'rtiki ham Amirxon aka ekan. Maniki shunaqa insonlarni hurmatiga erishish bu bir baxt. Havas. Alhamdulillah. Havas qilinglar, hasad qilmanglar. Hasadni bog'i ko'karmas.